Assalomu alaykum. Tradingdagi asosiy mavzularimizga keldik. Bugungi o'tadigan mavzumiz tradingda texnik tahlil qilishga bizga juda asqotadigan saytdan ro'yxatdan o'tib, shu saytni interfeysini o'zimizga moslab, sozlashimiz kerak bo'ladi. Buni birin-ketin sizga ko'rsataman. Saytga kirishimiz uchun bizga Google brauzeri kerak bo'ladi. Google brauzeriga TradingView deb yozsangiz, xuddi shunaqa sayt chiqadi. Shu saytni bosamiz. Shu saytni bosganimizda xuddi shunaqa oyna ochiladi. Bu oyna ochilgandan keyin biz bundan ro'yxatdan o'tishimiz kerak bo'ladi. Tepada ro'yxatdan o'tish joyining yonida ikonka bor. Insonga o'xshagan o'sha ikonkani bosib, tizimga kirishni bosamiz. Tizimga kirishni bosganimizda bu yerda Google orqali davom qildirasizmi deb so'raydi yokida boshqa usullarni ko'rsatib qo'yadi. Biz nima qilamiz? Google Gmail orqali kirishni bosamiz. Siz xohlasangiz Apple IDdan kirishingiz mumkin bo'ladi. U sizni tanlovingiz. Endi qarang, biz saytga kirganimizdan keyin oyna xuddi shunaqangi bo'lib ochiladi. Bu yerda bir narsani bilish kerak. Bu saytni pullik versiyasi ham bor, ya'ni obuna bo'lish evaziga ma'lum bir funksiyalarni ochib beradi, ma'lum bir indikatorlarni ochib beradi. Lekin bu bizga shart emas. Bizga eng asosiysi grafikni toza bersa bo'ldi. Ya'nida bepul versiyasidan ham bemalol foydalansa bo'ladi. Grafiklari toza analiz qilishimizga qulay bo'ladi. Biz ro'yxatdan o'tganimizdan keyin, Google orqali kirganimizdan keyin mahsulotlar bo'limiga o'tamiz. Mahsulotlar bo'limiga o'tamiz. Bizga keyin grafik ochilib keladi. Bir narsani bilishingiz kerak. Agarda siz kompyuterda bitta Gmail orqali ro'yxatdan o'tib turib ochsangiz, hisob ochsangiz, misol uchun TradingView'da telefoningizda ham xuddi Play Marketda TradingView'ni skachat qilib, shu Google pochta orqali ochishingiz kerak bo'ladi. Sababini aytaman. Sababini qarang. Agar siz kompyuterda analiz qilib qo'ygan bo'lsangiz, keyin kompyuterning oldida o'tirmay boshqa joyga chiqib ketadigan bo'lsangiz, lekin analizingizni ko'rishingiz kerak bo'lgan paytida telefoningiz orqali shu pochta bilan, misol uchun TradingView'ga kirsangiz, bemalol kompyuterda qilgan analizingizni ko'rsangiz bo'ladi. Xuddi qulay bo'ladi. Bemalol ko'rib turib foydalansa bo'ladi. O'shaning uchun ikkisini ham Google akkaunti, ya'ni Gmail'i, pochtasi bir xil bo'lishi kerak. Mahsulotlar oynasiga kirganimizdan keyin bizda xuddi shunaqa grafik ochiladi. Siz bu yerda asboblar panelini ko'rishingiz mumkin. Tepada chap tarafda ko'rib turganingizdek asboblar paneli joylashgan. Bularni nima qilishni hozir o'rganamiz. O'zimizga mos qilib sozlab olishni ko'rib chiqamiz. Qarang. Tepada poisk instrumenti bo'limi bor. Bu yerda misol uchun siz o'zingizga kerak bo'ladigan valyutni paralarni topishingiz mumkin yoki oltin topishingiz mumkin. Umuman farqi yo'q. Misol uchun HAUUSD deb yozsangiz, HAUUSD deb yozadigan bo'lsangiz, bu yerda nima qiladi? Bizga oltin kelib chiqadi. Misol uchun sizda savol tug'ilishi mumkin. Nimaga bular ko'p-ku, qaysi birisiga nima qilamiz, ishonamiz desangiz, eng asosiy ishlatadigan brokerimizni misol uchun grafiki bor. Bu TradingView'da Oanda broker hisoblanadi. Bular hammasi brokerlar. Ular o'zini grafiklarini chiqarib qo'yibdi TradingView'ga. Biz Oandanikini ishlatamiz. Sababi Oandani grafiki boshqalariga qaraganda ancha yaxshi, tozaroq grafik hisoblanadi. Siz qaysi brokerdan ishlashingizdan qat'iy nazar, TradingView'da valyutni paralarni yoki oltinda analizlaringizni, texnik analiz qilmoqchi bo'lsangiz, albatta Oanda brokerini tanlashingiz kerak bo'ladi. Oandani tanlaymiz. Mana broker chiqdi. Endi qarang, pastida bizda ob'yomni ko'rsatgan indikator turibdi. Uni o'chirib tashlash uchun mana product tugmasi bor. Product tugmasidan pastda mana ob'yom tiki deb yozilgan bo'ladi. O'shaning ustiga olib borib udalitni bossangiz, mana grafikingiz toza holatga keladi. Endi qarang, bu yerda D deb ko'rsatilgan joyi bor. D'ni bosamiz. Bu yerda bizga time frame'lar berilgan. Esingizda bo'lsa, birinchi darsimizda yaponskiy bo'yicha tushuntirgan paytimda time frame'larga qisqacha to'xtalib ketganman. Time frame nima? Bu vaqt, grafikni vaqt oralig'ida ko'rsatish
time frame'lari misol uchun 1 soatlikka qo'ysangiz, aytganimdek yaponskiy seycha, ya'ni seychalar 1 soatda shakllanadi. 1 minutlikka qo'ysangiz 1 minutda shakllangan paytiga to'g'ri keladi. Endi nima qilamiz? Biz o'zimizga keragiga yulduzcha qo'yib chiqamiz. Masalan, 1 minutlik kerak bizga 5 minutlik, keyin 15 minutlik, 30 minutlik, 1 soatlik, 4 soatlik, keyin kunlik, haftalik ham, misol uchun oylikni ham belgilab qo'ysangiz bo'ladi. Mana belgilab qo'ydingiz. Endi bu yerda turibdi. Siz xohlaganiga o'zgartirib, xohlaganingizga o'zgartirishingiz va xohlaganingizni analiz qilishingiz mumkin. Bu yerda bizda nima bor? Bu yerda bizda mana bar bor. Bu haqida tushuncha berganman. Keyin bu yerda liniya bor. Har xil turi bor. Biz foydalanilgani yaponskiy seycha shunda turgani ma'qul. Indikator bo'limlaridan siz xohlagan indikatoringizni qo'shsangiz bo'ladi. Kerak bo'lgan indikatorlarni topib turib shu yerdan qo'shib olsangiz bo'ladi. Bu yerda simulyatsiya ring bor, misol uchun. Keyin bu yerda kerak bo'ladigani bizga grafikni skrinshot qilib olishimiz uchun qarang, fotoapparat ko'rsatilgan ikonkani bosamiz, skачать изображение bor. Skачать изображениеni bossangiz, kompyuter bo'limida загрузка oynasi bor. Загрузка oynasiga tushadi. Skачать qilgan изображениеңiz. Copyright изображение bo'ladigan bo'lsa, copyright qilib olib, Telegramda u kimga yuborsangiz yoki o'zingiz Telegram kanalingizga tashlasangiz bo'ladi bemalol. Xo'p, saytimizni o'zimizga moslab sozlab oldik. Endi ishga tayyor. Bemalol endi analizlarimizni qilsak bo'ladi. Bugun tushuntirmoqchi bo'lgan mavzum shundan iborat edi. Keyingi mavzularda ko'rishguncha sog' salomat bo'ling.